Minecraft, lekin bugun do'stlar biz butun dunyoni yo'q qilishga urinamiz va bu dunyoni yo'q qilmasdan avval, video boshlamasdan avval kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmang va butun dunyoni qanday qilib yo'q qiladi deb fikringizga kelayotgandir. Biz obish nimani yo'q qilamiz mana. Bitta blok уже yo'q bo'ldi, ikkita blok уже yo'q bo'ldi. Men esa 4ta blokni yo'q qildim, ancha bo'ldi. В общем, ha shunaqa qilib milliardlar, trilliardlab bloklarni yo'q qilamiz. Shu Minecraftni dunyoni qanday yasagan bo'lsalar, o'shanday men yo'q qilishni istayman. Bu videoda sen tentaksan, shuncha xohlayapsan. Hech kim hali bunaqa ish qilib ko'rmagan, meni o'zimni qilgim kelib qoldi-da. O'sha uchun bu video ham 5-6 qism bo'lishi hech qancha emas. Bitta videoda butun dunyoni yo'q qilib bo'lmaydi. Kira, sen nima qilyapsan? Yo'q qilyapman. Nimani? Dunyoni. Qancha masalan blok? Masalan, men hozircha 15 ta blokni yo'q qildim. Yo'q. 18 tani blokni yo'q qildim. Tepasidagi barglar ham sindi-da. Brachkalar qaranglar, butun yer osti kanal, pona hammasi bilan faqat Kira bilan emasman. Boshqalar bilan ham video olishim mumkin bu. Badlishga qilasizlar endi. Ahmoqdir deb ham fikr qilar, xayolingizga kelishi mumkin. U rostdan ham shundoq deb o'ylayapman, ahmoqqa o'xshayapsan. Rostdan ham ahmoqning ishi bu. Lekin qilish kerak-da endi. Boshqa qilarga ish topa olmadik ikkimiz. Ikkimiz emas, sen. Ha, men. Men chaqirib charchatib urding-ku. O'zimga video olayotgandim. Sen meni charchatib yuborasan, bilasanmi? Xo'p, mayli, shundan keyin senga ham video olsaman. Yappa. Yaprashga tak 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 tak. Xo'sh, kirkang bormi? Ha. Men ikkita yasab yuboribman. Qanaqa? Toshdanmi? Toshdan qatdan. Menda bitta ham toshim yo'q. Yaxshi qilibsan, menda ham toshdan, taxtadan bor. O'tindan. Tak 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 tak, tez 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 yo'q qilish kerak. Belkurak ham yasa, to'proqlarni yo'q qilish kerak-ku, loylarni. Xo'p. Shu barik, barik hammasini bariklar o'zi ham yo'q bo'ladimi bu? Ko'kini chopsang. Yapan kashman, men bittasini qo'lini topdim. Desam yo'q. Qo'yaki men kirgan joyimga kiribdingmi deyman. Ye, endi versak hamma bitta ekan. Tak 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 tak, tez tez shu darajada tez ishlayapmanki, barmoqlarimga ishona olmayapman. Tak, belkurak va bir gap aytaymi? Bizda hali boshlagandan beri 3 daqiqa bo'ldi, bitta ham ovqat yo'q. Nimaga ovqat olmayapmiz? O'zi ham qishda bizlar. Qishda ovqat bo'lmaydi, faqat oq qo'yan bo'ladi. Bilasan, mana shu yerga kelmamiz nito bo'lyapti. Nimaga? Nito, qorlar bo'lmaydi. Bo'lmaydi, vashshi bo'lmaydi. Yo'q, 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 to'xta. Yorimiz desam yo'q. Mana bu yerda qish yo'q ekan. Yo'q, men bu yo'g'a suvga tushaman deb muzni ustiga tushib qo'yibman. Jonim ketdi. Voy joning sani. Xo'p, mayli, men yana bir stak, ikki stak blok yo'q qildim. Yo'q, mol. Ya, o'xshamadi. Bittagina qo'sh tushdi. Shag'al ham yo'q qilib turish kerak, kerak bo'ladi. Ya kamyob qum. Bu pashti shag'allarning ostida Arti 30dan 1% ha, nima? Aytaymi senga bir nimani? Nimani? Ayt, ayt. Shag'aldan nima bo'ladi bilasanmi? Nima bo'ladi? Uzoqqa tog'ga borasan-u. Ha. Tog'ni toshdan deb o'ylaysan. Shag'aldan tosh bo'ladi, bilasanmi? Shag'alni nima deydi? Shag'al mamlakatiga kirib qolasan. Keyin? Yo'q, o'yladim, jon. Sen nima qilyapsan? Men go'sht qidirib yuribman. Xo'p, mayli, ovqatni unda o'zing cho'zarsan. Men bloklarni birozini yakson qilyapman. Tak o'zimizga bir makon qilib olishimiz kerak. Albatta yo'q Sen demoqchi edim. qayerga ketding badaning? Men u yoqdan qishlikdan qordan qaytdim. Men Men u yoqda ham. sovuq qotdim. Yo'q. Judayam sovuq. Temir topish kerak endi. Men kon hali topmadim. Men oldimdan ikkita, uchtacha chiqdi, lekin kirmadim. Mana shu yerga kirib ko'raychi, balkim ko'pdir. Yo'q, mana ko'zim ko'rmayapti. Lekin temir topdim. Lava ham bor, lekin tusha olmayapman. Pastga yo'q, tushdim. Ey, o'zi ham bir gap aytaymi, effekt ham olishimiz kerak. Yoki damlama o'zimiz tayyorlashimiz kerak. Nimaga deganda ko'zimiz ko'r bo'ladi konni ichida. Men blok qo'yishdan qo'ymaslikka qaror qildim va seni topdim. Ismingni ko'ryapman. Kelsam bu yerda temir judayam ko'p. Tosh kirkang bormi? Bor, endi yasadim. Ha, mayli, bo'lmasa men o'zimnikini tashlardim. O'sha yerdan ko'plar tosh posh yo'q qilib chiqaver. Men yorug'likdaman. Yorug'likda qancha temir topding? 4 ta. Yaxshi. Keyin Bitta paqir sindirishga yasaysan. bo'lyapman. Bo'lmasa ham kirka yoki paqir. Ikkalasidan birini Beshta. yasaysan va Oltita. menga bittagina temir bersang Yettita. bo'ldi. Gugurt ham yasaylik. 8ta. 9ta. Nima temirmi? 10ta. 11ta. Xo'sh, keyin qayda? Ha, mana. Va keyin hamma bloklarni do'stlar yoqib yuborish kerak. 14ta. Yoki bo'lmasa sandiqqa sizlar joylaymiz va oxirgi Yo'q, ko'rganlar ko'rganlar. Yo'q, o'ldirib qo'yasan, taktam boshlikdan o'lay deyapman. Jonim to'lmayapti-ku axir. Nega mana shunaqa moblar tushmaydi bizga? Endi ahmoqda moblar. 15 ta bor. Men hali ochimdan o'lay deyapman, lekin ovqat chiqmadi undan. Chiqsin, qidir. Chiqadi, qidirsin. Bel kuragim ham sindi va 1,5 stak desa ham bo'ladi. Qidiryapman, u chiqmayapti-da, endi nima qilay? Va chiqdi. Yo, banarot, qani mana o'ldi. Butga ke, tez tez. Yo, o'ldi mana. Yo'q, bozor koshmar, menda bitta ko'shim bor. Yangilik, Minecraft yangiliklari. Xo'p, mayli, Minecraft yangiliklarida sen borsan faqat. Tak, temir ko'ylaversan, men ko'sh biroz ko'sh Yo'q, mana topmasam. o'lyapman 2 jon. Yo'qol, yarim jon. Yep, baddaningga la'nat, chiqib yetishdingmi? O'lmaysan, shunaqa qilsang, chiqib yetishgan bo'lsang. Va juda qotyapti sen kelganingga. Yabani. O'lmagansan, ha? Eh, do'stlar, tun ham botdi, Kira o'lmadi boya, lekin parkour deganimga u o'yindan sira chiqqanda o'lgani ham bildirmaydi, bilasizlarmi? Mana shunaqa qilib ko'ringlar, 5 daqiqa ortga qaytaradi. 5 soniyami ortga qaytaradi-da, sразу o'yindan chiqib qo'yarsangizda. Yablah. Sinab ko'ringlar, lekin zo'r, men ham shunaqa qildim. Tak, Zo'r bo'ladi. короче, men bu yerda o'zimga dunyoni yo'q qilmay, dunyoda bir uy quryapman. La'nati, qani endi, qani menga bolta kerak bo'ldi. Ko'miring bormi? Yo'q, senda? Men endi sinayapman, shuning uchun endi anaqa qilish kerak. Bolta yana bitta. Buni kerak emas va bitta o'zimga lopatka ham yasashim kerak. Lopatkam boya sindi. Menda ham bor bitta toshdan. Ha, boshqa nimadan yasaysan? Hali temiri ham yo'q-ku. Bakın, Xudodan yasarman-da. Onasini ham 2 kishi Yo'q, menga bana ku. koshmar. Qoch. Qoch, Arti. Nima? Qoch, meni quvlayapti. Qoch, yordamga kel, o'laman hozir. Sen qattaligingni bilmayman-ku, koordinatani olsang, ha, mayli desam. Ye. Tepada og'och o'sib chiqibdi-ya, tog'ning tepasida. Sen qattasan o'zi? Men bilmayman o'zim qattaligimni Sen bilganda. topolmayapman, men o'rmondaman. Men ham o'rmondaman. Ko'k o'rmondamisan? Aha. Yoshil. Bitni ham sindirib ketibsan sen. Yoshil o'rmonda men bilmayman, ko'p joyini sindirib ketganman. Men endi konga kirdim, xayr o'pshim. Go'sht ham biroz bor, ovqat. Pichkak nima edi, ismi yoddan chiqdi. Xo'p, mayli. Vrachlar, tez-tez o'yinni bitiraylik, dunyoni yo'q qilaylik. Va lava Netherni ham yo'q qilish kerak, bratishkalar. Nima? End Nether. Gapingni qaytarib ol. End Nether farqi yo'q, yo'q qilish kerak hammasini. Fikr Minecraft olamini yo'q qilish kerak, kallasiz. Yo'q, balki ajdarhoni yo'q qilamiz, yetar. Yetmaydi, yo'q qilish kerak hammasini. Yo. Senga bir narsa aytaymi? Nima? Men seni topdim desam ishonma, lekin yashil o'rmonni topdim. Ko'k o'rmon degan narsa faqatgina Netherda bo'ladi. Yo'q, ona. Kelsang ko'rasan, men bir nima ko'rdim. Nima? Juda ham sehrli, yaltirab turgan. Nima aytaymi? Ayt. Zombi kiyimli. Keyin borib o'ldirishga, lekin 3 ta creeper bor oldida chaqchaqlashib o'tiribdilar. Mayli, unda borib o'ldiribchi. Ye. Yo'q, buni 3 jonim qoldi. Zombini yo'qla. Seni topdim, noming ko'rinyapti, juda ham past ekansan. Ha, menda ham ko'rinyapti, konga kir shu yerdan. Va men yo'q, bu nima? Nima? Bu odam kim? Ko'k kiyimli odam kim? Meni ko'rsatyapsanmi sen? Yo'q. Burni katta ekan. Borib so'ra, kimsan de. Voy balacha, kimsan? Yo, meni urib yuboradi-ku. Bola paqir. Bola yaxshimisan? Yo'q, men senga tegmadim-ku, tegmadim. Yo'qol. Yo'qol. Va o'ldi. Men nima qilishni bilmayapman. Nima qilarding o'lgan bo'lsa? Meni zaharlab ketdi mol. Men ham kondan chiqyapman. Tong ham otyapti, keyin ko'rishamiz o'pshim. Tak qo'yin, bo'tga. Ya menda pink yoki ha menda pink. Yarim jon. Unga qaranglar, brashkalar yaxshigina pink beryapti. Qotiryapti desa ham bo'ladi, siz pinkka tushunmasangiz. Bim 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 bim. O'shanaqa narsada. Tak bu yerdan ochiladi o'tib birozdan keyin. Kira shutlar deding. Men mana shu yerda temir sindirib o'tiribman. O'shanda nima chiqdi bilasanmi? Mana u boladan. Nima chiqdi? Shakarmi nima bir nima va shakar chiqibdi ikkita. Ikki dona. Xo'p, yaxshi. Men bu yerda qamalib qoldim desam, mana bu yerda yo'l bor ekan. Yo'q, kashmar, senda qancha temiring bor? Ko'rmabman u 16 ta. Meniki esa 29 ta naqd. Xo'p, mayli, yonimga chiq. Temir kerakmas hozir. Biz tezroq zot topish, yo'q qilishimiz kerak dunyoni. Temirni keyin sotsa ham bo'ladi. Yo'q, sen kelib ketibsanmi deyman-da. Au, ha, menimcha kelib ketibmanmi deyman. Nima, qanaqa blok qo'yibman? Tosh blok qo'yibsan. Ha, boyagina do'stlar, lavani yopganda shu blokmi deyman. Lava bor edi o'sha yerda. So'ng pastga ketasanmi? Ha, ketyapman. O'shanaqa joy bormi? Bo'ldi unda, shu yerga men bordim. Aniq. Yana kel. U yerda temir yo'q lekin aytay. Keyin lekin sen tashlab ketibsan temirlarni juda ham ko'p. Tepada ham bor, pastda ham bor. Men vaqt temirlarga qiziqmadim o'sha paytda. Rostdanmi? Ha, va u payt men boshqa Sen temirlarni tashlab ketishga ko'zing qiymaydi-ku. Yo'q. Qo'ling inventaring to'lib turgan bo'lsa ham, o'zimiz yolg'iz o'ynaganda ham to'lib turgan bo'lsa ham inventaring olaverading. Yo'lda ko'rsang. Yo, men olmayman endi. Temirsiz yasha olmaysan-ku sen. Kim aytdi senga temirsiz yasha olmayman? Yashayman, mana yashab yuribman-ku. Yasha olmaysan. Bizga ko'proq ovqat kerak. Nimaga deganda qishloq topishimiz kerak. Konda pachoqlashib o'tirmaymiz, chiqib o'tga tezroq. 15 daqiqada tez-tez yoningga boryapman. Shag'illar makoni va jile bor ekan, qoch. Yaxshirashkalar, mana do'stlar, qaranglar, shuncha nima qildik. Qo'limiz o'sha nay turibdi desam ham bo'ladi. Biz temir kondan chiqdik, mana Kira oxir zamonlardan o'tdi. Endi temirlarni pishiryapti. Lekin nimaga bularni olmayapti? Ko'mir kerakmi, ma? Ber. Mana shuni qo'yib pishirib bersangchi, men mob topay. Qorin och bilan. Senda tering bormi? Terim yo'q. Oyoq kiyim yasadim. Ha, mayli. Ikkita bo'lsa menga ham bo'lardi. Ko'rdimmi oyoq kiyimingni? Do'stlar, bizlar aslida ham dunyoni yo'q qilish deganday, nima deb qolasan? Ko'mir topdim, ko'mir topdim, eng zo'r narsa ko'mir topdim. Ko'mirga ham shunchalik quvonarkan odam degan. Aslida ko'mir qilish qiyin emas. O'tinni yoqsang ham ko'mir bo'ladi, eritsang ham pechkada deng. Hamma narsani qilsang ham ko'mirda, obshim. Yoqsa bo'ladi ko'mirsiz ham mana. Lippoy narsa bilan va moblarni ovqatni ko'pligini qarasangchi, tugu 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 deb Menga ber, pishirib tashiyman. Hozir boraman, to'p birdaniga to'plab boray. Temir ham menimcha bu yerda temir bordir, bordir, bordir deb o'ylagandim, yo'q ekan. Lekin mana bu yerga hamma narsangni to'plab kel. Juda ko'p mod va nezirga ketsak ham bo'ladi. Nimaga deganda lava bor. Lava bu juda yaxshi degan, lekin moblar tushmasin. Temirlar pishsin, keyin boraman. Xo'p, mayli, eritib ber. Balki teleport qilarsan, nima deysan-a? Ma moblarni men zot qilay, o'ldiray ungacha. Xo'p, mayli, nima bo'lsa ham o'sha. Eh, siz shuncha nima ham qilgandik. Bu do'stlar, blok, sig'liq. Ha, qo'llar invertar to'lib ketdi mana bunaqa narsalardan. Skeletjon, sen meni o'ldirmoqchimisan? Tak. Har kurda biz o'lsak, biz kim bilan gaplashayotganding? Orqangda Enderman ham bor, o'ldirib yuborgin. Hozir yaxshi. Endermanni 40 joni bor, bilasanmi? Yo'q, bilmas ekanman. Menda 10 tagina jonim bor o'zi. Creeper bilan ham urushish yaxshi fikr emas. Judayam yomon Creeperda o'zim ham qo'rqaman. Ye, bu yerda ham temir ham bor ekan, lekin men moblar bilan ye tushaman men. Temir, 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 temir. Shunaqasi temir deb bo'lding-a. Avrashkalar, obshim, biz qancha videoni oxiriga keldik. Dunyoni siz fikr qilganingizdek yo'q qila oldikmi, yo'qmi, kommentariyada yozib yuboring. Hozir men Kirani yoniga boraman, u video tugaydi deganday-da, mana shunaqa. Keyingi qismini ko'rmoqchi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, ikkinchi qism deb kommentariyaga yozib qoldirsangiz, albatta chiqarib yuboramiz. Ha, like ham bosishni unutmang. Kel, senga narsa bermoqchiman. Xo'p, mayli, boryapman. Shu biz videodan tashqarida ham biroz harakat qilishimiz kerak. Bo'lmasa, bo'lmasa bo'lmaydi-da. Bu dunyoga qaranglar, birodarlar. Men shuncha narsani yo'q qilib, hozir yo'q qilgan narsalarimizni barchasini ko'rsatamiz do'stlar. Sandiqqa sangchi 4-5 ta. Xo'p. Do'stlar, ishonmasangiz agarda mana ishonmasangizlar kreativga o'tib oldingizlar, buncha nima, hamma, qiziq, har xili, parxili deb o'tirmanglar. Mana invertarimda xuddi darajada ham blok yo'q. Mana Kirada ham balki bordir, yo'qdir, bilmayman. Oz-moz bor. Men senga bir nima beray, senga kerak bo'ladimi? Ol. Ikkitadan yasagandim. Keyingi videoda albatta kerak bo'ladi. Temirdan bir bel kurak ham yasash kerak. Temir ko'proq bo'lsa hamma. Mana buni ham ol, blok. Shu ham temir blok ikkita bo'lsa ham pishirib olarsan. Albatta. Shu bel kurak sinsin deyman, sinmaydi-da. Ye, zombi urushmoqchimisan? Ke. Ke. Ke, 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 ke. Ye, urib bo'lmayapti mana. Tak. Mana sinaverdi, sinaverdi, qani va sindi. Bitta shuni ham sindiray. Ya, bilahay. Men bilan urushmoqchimisan? Ke. Qani o'rgimchak? Ha, mana. Do'stlar, va mana hamma bloklarni qo'yapman. To'xta, men ham qo'yaman hozir, to'xtab tur. Bir daqiqa. Men ham qo'yaman, to'xta, to'xta, to'xta. Eshityapsanmi? Ha, to'xtamayapman lekin. Mana versak blok emas u, blok lekin unaqa blokka hisobga kirmaydi. Mana, в общем, do'stlar, bor Minecraftdan beri 20 Mana daqiqada men ham to'plagan. Qo'ydim bitta. Temirimni ham qo'yaman, paqirimni ham qo'yaman. Yo'q, qo'ymayman. В общем, mana shunaqa narsa, biz mana shuncha blok to'pladik, do'stlar. Keyingi qismida bundan ham ko'p to'plashga ishonamiz. Siz ham like bosib, подписка qilishni unutmang. Xayr, do'stlar.